Bossam уже. Короче, maqsad qo'ydik bugun kechasi. Bugun 29, buyoqqa o'rtoq, buyoqqa birinchi pochini sen boshlab berasan. Короче, 1000 so'm tangadan Malibu 2 gacha olib chiqamiz. Ro'shandan boshla. Ro'shan so'par. Ravshan, nima gap, men qila olasan, o'rtoq? 1000 so'mni qimmatroq aytish kerak. Bormi? Ber. Kameraga berma. Ma. Ol. 5000ni kim 10 000 qiladi? Senga anaqa beraman. Переходник beraman. Переходник. MacBook. MacBook переходник. Уже mana ishda boshlandi. Переходник уже qimmatlashib ketib qoldi. Kim yana, bolalar? Sen oshirib yubording, oshirib yubording. Malibusi bor, Malibusi. Сразу almash. Shundoq, mana ham pul demabdi. Malibu 2 gacha, bolalar, Malibu 2 gacha. Mana уже переходник almashdi. 1000 so'mdan переходник ka o'tdik. Jigar? Qara, выбор bor. Ya, velo bermayman. Chiqsa agar free. Chiqib qolsa mabodoga yuz ko'rdinglar. Korzinkani chekini deb. Mana bitta 10 yuan, 10 yuan kurs bo'yicha 50 mingdan qimmatroq-da, to'g'rimi, ino? To'g'ri. 10 yuan arzimagan pul bo'lib qoladi. Tepaga. Dollar. Bo'ldi. U jalab ana u dollar. Prezident rasm bo'ladi bu yoqda, mana o'rtoq. Men rozi bo'lib ber. Jigar, уже almashdik. Переходник Mana. ber. Inom, 50 ming Переходник. olasan. Уже 5 dollar almashdi. 1000 so'm tanga. Endi 5 dollarni yana ham qimmatroq narsaga almashtiramiz. Kutib qolamiz. Sizlardan ham поддержка ni. Xudo xolisi Malibu 2 gacha ko'rishamiz.